Sharq taomlari festivali doirasida tashkilotchilar bilan birga. Tayyorgarlik qarang, hunarmandlar bugun to'liq hammalarini ko'rdik. Bu yerda yaxshi hunarmandlarimizni ko'rgazmalarni Ham kuzatib borasiz. Doim kuzatib boraman. Rahmat, akajon, charchamang. Assalomu alaykum, Ishxon aka. Man sizda ekologiya bo'lmoqchiman. Sizda oilaviy kuzatamiz. Janob Uchqun, qarang, man kim topib oldim. Zo'rmisiz? Чёткий mi? Telefonlarni yoqing, telefon qilolmiz, topolmayapmiz. Oldingizga bormoqchi, shakal topib bering deyapti. Assalomu alaykum, Uchqun aka, yaxshimisiz? Man sizni necha yillik muxlisizman. Sizni oilaviy kuzatamiz. Siz bilan bitta kontent olishni orzu qilamiz. Uchqun aka, ana birga съёмка qilaman degan odamingiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalaysiz? Qachon ha endi? Biror bir yaxshi ideya o'ylab toping. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uchqun kanalini biz oilaviy tomosha qilamiz. Rahmat, rahmat. Uchqunga gap yo'q. Mayli. Uchqun. Mayli, opajon, rahmat.